Yo'lovchilari, sizning e'tiboringizda O'zbekiston. Kiring, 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 kiring. Mana. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom, uka, va alaykum. Voy, nima bo'ldi? Kim bu? Voy, bu kim? Bashara qaysi tarafda? Bir sigaret tutatib yuborib ko'raylik, bashara. Mana shu bashara bo'lsa kerak, ha? O, menga qarang. Kigiz pigizga tushib ketib qolganmisan, nima bola? Qorbobomi bu, nima bu? Hech определить qilib bo'lmaydi. Uka, nima bo'ldi senga, muncha jun bosib ketdi? O'tir. O'tir. Ah, так, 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 так. Nima qilamiz endi buni? Soqolni oling, aka. Soqolni boshni ko'taring unda. Unda sochni olavering. Boshni ko'targan yering yaxshimi? Так. Endi buni qaytadan qanaqa qilib boshlaymiz endi? Mana shu pastdan olaveramiz ekanda hozir. Так. Oho, buni taylari yarmarka bo'lib ketibdi-yu, ha? Burgalar o'sha dog'lab ketdi, boshqa jonzotlar qarshi. Oh, qarang, bitlarga ham aloq beradigan narsalar bor ekan. Так, endi mana uni mana yerdan nima qilib hozir bir minut, ya. Bir minut, bir minut. Bir minut. Nima qilyapsiz, aka? Hozir. Soch olmaysizmi? Hozir, uka, qaychini yo'qotib qo'ydim. Hozir qaychini topib olaylik. Olamiz. Qaychini yo'qotib qo'ydim. O'zi ham junguli. Sizni chaqirsa.